siz o'zingiz xohlagan yuz teringizga oppoq chiroyli yuz teriga ega bo'lishingiz mumkin. Qanday qilib? Agar noto'g'ri parvarishni to'xtatsangiz. Tabiiy kosmetologiya, tabiiy parfyumeriya mahsulotlari bilan foydalanganingizda, muhim maskalardan foydalanganingizda yuz teringizda sezilarli natijalar bo'ladi. Muhim maskalardan foydalanib ko'ring. Quyidagi telefonga telefon qiling yoki shahar aptekalaridan va parfyumeriya magazinlaridan sotib olishingiz mumkin.